Dasturimizda davom etadi. AQSh rahbari mamlakat Meksika ko'rfazidagi neft halokatidan albatta o'ziga keladi va qiyinchiliklarni yengamiz deya ishonch bildiryapti. Jamoatchilik orasida norozilik kuchli. Odamlar portlagan neft qudug'i egasi British Petroleum kompaniyasini xalq hayoti va tabiatga loqaylikda, hukumatni esa sustkashlik ta'blamoqda. Barak Obama dedi ki, onun ma'muriyati qo'ldan kelgan barcha ishni qilmoqda. Sohil bo'yi aholisiga zarur yordam beriladi deya va'da bermoqda uning o'zi. Qoramoy tarqalishi to'xtatiladi. Buning uchun ozgina vaqt va qattiq mehnat qilish kerak. Prezident 20-aprelda ro'y bergan portlash ketidan mintaqaga bir necha bor safar qildi. Baliqchilik qilib yashaydigan aholi turmushi, ekologiya tahdid ostida. Millionlab litr qoramoy suvga oqib ulgurgan va buning ta'siri uzoq vaqtga cho'zilishi, dengiz hayoti aziyat chekishi aniq. Hech kimga oson bo'lmaydi dedi prezident. Bir narsani sizga aniq kafolatlashim mumkin. Biz bu fojiani albatta yengamiz. Hukumat qarab turmaydi. AQSh janubida ro'y bergan neft halokatidan sohil bo'yi shtatlar, Luiziana, Mississippi va Florida iqtisodiyoti jiddiy zarar ko'rmoqda. Minglab baliqchilar ishsiz, restoran va bizneslar yopilmoqda. Sayyohlar oqimi kamayar ekan, ayniqsa Florida singari turizmga tayanuvchi shtatlarga juda qiyin. Meksika ko'rfazida minglab kilometr maydon neft bilan bulg'angan. Shohruh Hamro lavhasini tomosha qiling. Aprel oyida suvosti qudug'i portlashidan to'kilgan neft bugun 24 ming kvadrat kilometr maydonga tarqalgan. Mutaxassislar qoramoy bilan qoplangan to'qayzorlarni tozalash bilan band. To'siqlar barpo etilganiga qaramay, neft sohilga yo'nalmoqda. Ekologlarning ogohlantirishicha noyob o'simliklar qushlar uchun boshpana bo'lgan bu qamishzorlar yaqin orada nobud bo'ladi. Yagona chora zaharli dog'lar yanada kengayishini bartaraf etish, to'siqlarni kuchaytirish. Qoramoy turli oqimlarga qo'shilib, afsuski sohil tomon kelaveradi. Suvsida darhol ko'zga tashlanmaydi, lekin o'tli joyga qadam qo'ysangiz bo'lgani, jiqqa neft. Falokat uchun javobgar British Petroleum kompaniyasi neft oqimini qanday to'xtatish ustida 1,5 oydan beri bosh qotirib keladi. Sohil bo'yi shtatlarda favqulodda holat. Baliqchilik bilan kun ko'ruvchi aholi uchun bu haqiqiy inqiroz. Ko'pchilik ishidan, nonidan ayrilgan, biznesini yopishga majbur bo'lgan. Bu holat qancha davom etishi hali noma'lum. They need the beach to live. If the beach is not there, they're gonna die. Yes. Bu orada AQSh hukumati Meksika ko'rfazining chorak qismini baliqchilik uchun yopishga qaror qilgan. Natijada o'tgan bir oy ichida dengiz mahsulotlari qimmatlashdi, narx-navo o'sib bormoqda. Luiziana shtat rasmiylari yana bir narsadan xavotirda. Gap shundaki, BP kompaniyasi suvdagi neftni tarqatib yuborish uchun kimyoviy dorilar qo'llayapti. Buning dengiz mahsulotlari va salomatlikka ta'siri noma'lum. Tekshiruv ketmoqda. Right now we're sampling mostly for hydrocarbons. Albatta, har bir mahsulot iste'molchiga yetib borishidan oldin 1001 chig'iriqdan o'tadi. Suvga sepilayotgan dorilar tarkibini ham o'rganyapmiz. Ekologik ahvol og'irlashib borayotganiga qaramasdan, dengiz bo'yi aholisi sevgan taomlaridan voz kechkisi yo'q. Qichbaqa, krevetka, nima istasangiz hammasi muhayyo. Timsoh go'shtidan ham kolbasa bor. Yana bir tanqis taomlardan biri qovurilgan molyuskalar. Ammo suvlar bulg'angani sabab baliqchilik xo'jaliklari birin-ketin yopilar ekan, bozorda talab va taklif o'rtasida muvozanat buzilgan. That's it. Qichbaqa sho'rvasidan tatib ko'ring deydi mana bu tadbirkor. Ko'cha restoranlari odamlar bilan gavjum. Mostly it's going to be the other box. Bizning biznesga hozircha ta'sir qilgani yo'q. Mahsulotga qarab, qichbaqa narxi o'sha. Bu yerda odamlar azaldan baliqchilik qilib kun ko'rgan. Hukumat bu soha egalarini qo'llab-quvvatlamasa bo'lmaydi, ayniqsa hozirgi sharoitda deydi jamoatchi faollar. Amerikaning bu qismida baliqchilik avloddan avlodga o'tib kelayotgan kasb. Hayotimiz, madaniyatimiz shu. Daromad ham shundan. BP neft kompaniyasi kompensatsiya to'lashga va'da bergan, ammo bu bilan ahvol o'zgarib qolayotgani yo'q. Brian Wagner, Shohruh Hamro, Amerika ovozi televideniyasi.